ularning malikasi ekan. Unga barcha narsadan ato etilgan bo'lib, katta taxti ham bordir. Bu Sulaymon alayhisalom zamonlarida taxminan bir miloddan avvalgi 10-asrlarda yashagan Yamandagi Saba mamlakatining podshohi Bilqis edi. Ular Allohni qo'yib quyoshga sig'inishardi. Men u va uning qavmi Allohni qo'yib quyoshga sajda ibodat qilayotganlarini ko'rdim. Shayton ularga qilayotgan amallarini chiroyli qilib ko'rsatib, haq yo'ldan to'sib qo'ygandir. Qushti tili bilan Alloh taolo aytayaptiki, quyoshga sig'inishliklarini shayton ularning ko'ziga chiroyli qilib ko'rsatdi. Hamma qilyapti-yu. Menga shu yoqyapti masalan. Senga yoqqani to'g'ri degani emas. Hamma qilayotgani haq degani emas. Qarang, shayton insonga gunohni chiroyli qilib ko'rsatar ekan. Siz bilan bizga bir narsa chiroyli xunuk bo'lishligi o'lchov.